Оригинал мебель компаниясы тақдим етеді. Біз навбаттагі ішімізді тез фурсатта ва ярқын онлар білен тапшырдық. Мұжазымыз жуда хам хурсант. Joylardan kelib chiqqan holda klassik uslubida qilingan oshxona mebeli. Biz o'z ishimizga javob bera olamiz. O'lchov olishimiz bepul bo'lib, 3D dizayn ko'rinishida chizib beramiz va albatta, mebelni sifatini oshirish va uzoq yil xizmat qilish maqsadida 3 yil bepul servis xizmatimizdan foydalanishingiz ham mumkin. Oshxonaning har bir detalini o'zingiz tanlab, mebelga buyurtma berishingiz mumkin. Biz sizga bu borada yaqindan yordam bera olamiz. Batafsil ma'lumot uchun qo'ng'iroq qiling. 71 266 64 yoki originalmebel.uz saytimizdan olishingiz mumkin. Eslab qoling, narx va sifat bo'yicha raqobat qila olamiz. Kompaniyamizning professional xodimlari tomonidan kreativ g'oyalar beriladi. Har bir mijozga individual yondashamiz. Shuningdek, yetkazib berish xizmati ham mavjud. Original Mebel kompaniyasi. Bizdan sifat, sizdan esa ishonch.